Ketdi. Siz ham xonadoningizni atigi 99 ming so'mdan telefon qildirmoqchimisiz? Unda bu videoni oxirigacha ko'rishingizni tavsiya qilaman. Akalar, biz 99 ming nomli aksiya boshlaganmiz. Bu qanaqa aksiya? Shu qo'yayotgan videomiz qo'yilgan sanasidan boshlab 10 kun davomida 10 mingta просмотр, 500 ta layk, 500 ta kommentariy yig'sa, kommentariyalar ichidan bitta odamni aniqlab olamizda, shu odamni xonadoniga telefon qildirmoqchi bo'lsa, atigi 99 ming so'mdan barcha xarajatini o'zimiz olib borib, telefonlarni qilib beramiz. Agarda yoki telefon qildirmaydigan odam bo'lsa, просто 100 dollar hadya qilamiz. Xudo xohlasa, bizni tanigan bilganlar yaxshi biladi. Bizda hech qanaqa yolg'on yashirin ishlatilmaydi. Faqat kanalimizni rivoji uchun mana shu videoga bitta layk bosib, yaqinlaringlarga telefon qildirmoqchi bo'lganlarga bizni videolarimizni ulashib qo'ysanglar, Xudo xohlasa foydali bo'ladi. Xo'p, bu xonadonimiz Andijon viloyati Asakada joylashgan. Bu xonadonimizni 40 million atrofida barcha xarajatlar ichida qilib berganmiz. 135 ming so'mlik materiallarimizdan qilganmiz, akalar. Reykasi, usta xizmati, саморез i, tunikasi, доставка si, hamma yo'g'i shuni ichida bo'ladi. Faqat tarnov turbi отдельный metrga hisoblanadi hamda darvozaxonaga qo'ygan kosmoslarimiz ham отдельный hisoblanadi, akalar. Videomiz kimgadir manfaatli bo'lsa, Xudo xohlasa biz xursand bo'lamiz. Xonadoniga telefon qilmoqchi bo'lganlarga albatta bu videomizni jo'natib qo'yasizlar. Hammalaringga rahmat, sog' bo'ling.